Qirg'iziston, Tojikiston farqi yo'q. Kelishaveramiz. Kelinsa bo'ldi. Ha. Faqat yana bitta narsa, konteyner bo'lishi ham shart emas. Chiroyli qilib o'zi profilni yasab olsa ham bo'laveradi. Oddiy. Bu menda konteyner borligi uchun konteynerda moslab yuborganman. Moslab yuborgan. Ha, 4ga 4, 3ga 3 joy qilsa bo'ladi. Ja katta joy ham shart emas. Yetadi. Asosiysi fokus, ma'no, asosiy ichidagi fokusi, mazasi. Mashina to'liq o'rgatamiz, ha. Axtiyor aka o'ylanib o'tiribsiz aka. Endi o'ylanib o'tirar ekansiz, shunaqa pul qilish kerak, biznes qilish kerak. Ha, bu o'tirmasa odamlarga bir foydali sezonga bor biror narsani o'rgating endi. Mana sezonli. Sezonli. Ha, oqayapti, shu sezonli. A suya? Bir tonnasi necha pulda o'ylaysiz? Manimcha 2000 yo 5000 bo'lsa kerak aka, manimcha sezon. Bir tonnasi 5000 a? Adashmayotgan bo'lsam. Endi to'ldirib olaman 1 minut. Ya, oddiy suvda pul qilish to'g'ri yetasizmi hozir? 1 litr necha pul bo'ldi hozir? Bilmam, bola yana 1000 so'm bo'lgandir. Oddiy suvda ham 1000 so'mga sotishadi bozorda. To'g'ri, oddiy suvni 1000 so'mga sotadi. Mashina 10 mingga sotsangiz nima deb o'ylaysiz? Shu 10 mingga sotsangiz u bir donasidan 5000 so'mdan eng kamida qolsa, eng kamida bu teng yarmi, topgan pulingiz teng yarmi qolsa, nima deb o'ylaysiz? Yaxshimi? Zo'rmi aka? Endi yuring, ko'rsataman. Kelori. Oh-ho. Bu endi bu oddiy suv. Limon. Bitta gilos. Xohlasangiz uri, xohlasangiz ayron, xohlasangiz bexi, bexini originali. Xullas. Ya'ni bu maqsadim suvni, oddiygina suvni pul qilish biznesi. Kimgadir qiziq bo'lsa, sezon keldi. Bu shunchaki gap emas. Kamida, kamida. Xullas topgan pulingizni yarmi sizniki, papalam, foydangiz. Eng kamida, kamida. Demak, bugungi videoda mana shu oddiy o'zimizni suv tekin bo'layotgan suvdan pul qilishni o'rgatamiz, xudo xolasa. Ha. Bu bitta bu emas. Bundan tashqari anaqa sokapara, joyizga qarab, joyda o'zingiz ko'rib qo'yasiz. Oddiy yana eng qizig'i oddiy konteynerdan yaxshigina daromad qilsa bo'ladi. Uyingiz yo'lda bo'yida bo'lsa, shu darajada bo'lsa, yaxshigina soqa qilsangiz bo'ladi. Shuni to'g'risi to'liq ma'lumot o'rgatamiz. Kimgadir, kimlardir shunaqa biznes qilmoqchi bo'lsa, uyim bor, yo'lda bo'yida, shuni o'rgana olmayapman deysa, to'liq o'rgatamman. To'g'risi o'zim o'rgataman. Bir o'rgatmaydi. Boshidan oxirigacha shu biznesni o'rgatamiz. Limon deysizmi, mojito deysizmi, xullas gilosli deysizmi, xullas malinali deysizmi. Qo'limizdan kelganicha hammasini o'rgatamiz. Asosiy betta eng o'rgatadiganimiz ayron biznesi. Juda ko'p ketadi xon. Misol, nimaga buni aytayapman? Oddiy sharbat, oddiy sharbat. Bir kuniga bir qo'polga bir 50 litr ketsa, qo'poli. A bu bo'lsa mana 110 litrli idishimiz. Idishimizni ham ko'rsatmaysiz. 110 litrli idishimiz. Mana 110 litrdan kamida 2 ta tugaydi bir kunda. Ha. Bu sizga joyizdan telefonga bir kunda tugaydi. Ha. Endi hisob kitobini aytmay qo'yaveramiz. Hamma tez hisob kitob qiladi, lekin realni men o'rganaman deydi xonlar, iltimos. Har xil gaplar telefon qilmanglar. Realni o'rganaydi xonlar, telefon qilsalaring o'rgataman. Xohlasalaring kelib shu joyda o'zingiz o'rganib ketasizlar. Xohlasalaring video orqali o'rgatib berishim mumkin. Ya'ni og'zaki 2 xil, 3 xil narxda og'zaki o'rgatish bor. Kelib o'rganishingiz bor, yo bo'lmasa borib o'rgatishimiz bor. To'liq qilinadi nima ekan? Nimaga buni aytayapman? Har xilda endi u video qilib ko'rsatib berish bor. Yo bo'lmasa shunchaki rasm tashlab berish bor. Og'zaki o'rgatish arzon narx. Kelishamiz. Ya'ni arzon bo'lsa 100 ming, 200 ming so'm bas. Aqlni aytib qo'yli. Kami 1 million, kami 1 million. 1 milliondan boshlanadi. Ha, eng kami. Eng arzon tarifimiz. Shunchaki bas. Endi nimaga buni aytayapman? Joy o'zimizniki, bitta oldida bas. Shunday mana orqaga ham turaveraman. Mana shu yerdan xohlasizmi? Endi bu yozgi nimamiz? Xumimiz. Bu mashinaga yaqinda yozga quyib sotamiz. Sababi chista mis. Bundan tashqari mana hozirgi endi ro'zani kunda, hozir ro'za og'iz ro'zamiz. Ro'zani kunda mana shunga quyamiz 110 litr. Ichini ham ko'rsatib qo'yaveray mana. Ayron to'liq, to'liq turibdi. Mana shu to'zi 110 litr, hozir bu yerda 80 litr ayron bor. Mana shu kuniga quyib sotib netamiz. Kim o'rganmoqchi bo'lsa, boshidan oxirigacha o'rgatamiz.
Hop, endi ixtiyor aka 8 soat bo'ladi. O'rganmoqchi bo'lganlar uchun, misol, kelib o'rganaman deganlar uchun necha kunda o'rgatasiz? Necha kunda o'rganib bo'lishadi? To'liq ayronni o'zini aytadi hammasi. Ayronni o'zini to'g'risini aytsam, ayamet sotish tizimini, hamma yog'ini o'rganaman desa, o'ziga bog'liq. Bir kunda o'rganib ketsa bo'ladi. Bir kun vaqt ketadi xolos, ha. Qo'pol. Ha. Endi uzoqroqdan keladigan, misol uchun deylik, Surxondaryo, Buxorolardan qiziqishlari mumkin-da. Joy bor, behijolat. Yotgani joy bor. 2-3 ta xona bor, bitta xona ham emas, 2 ta ham xona bor. Ha, bir yo'li kelishidan so'ng 5-6 ta odam keladigan bo'lsa, o'rgatib qo'yiladi. O'rgatib qo'yiladi. Lekin realni biznes, mana oddiy misol, hozirgi kunda bu bizda Farg'ona territoriyasida, Marg'ilon territoriyasida mana shu 7000, 8000 sotilyapti 1 litrli. Ha. Xo'p, necha pul o'zi aka? Mana shu 1000 so'm maklashga chiqarib yuborasiz. Ha, 1000 so'm maklashga. 6000 qoldi deylik. 6000. 6000 da 3000 siziki. 6000 da 3000 siziki. Xo'p, oldi. Ha. Endi ayron, ayron hozirgi kunda biz Marg'ilon territoriyasida 14000 sotilyapti. 1,5 litri 21000 sotilyapti. Endi o'zingiz ham hisobini qilib olasiz. Endi buni to'lig'ini, to'g'ri qanaqa tayyorlashlari, ularini ko'rsatmaymiz, u sekret. Uni albatta kim kelib o'rganadigan bo'lsa, 100% o'rgatib beraman. O'rgatib qo'yiladi. Asosiy bu yerda ayron. Glavniy ayronni o'rgating. Ha, asosiy ayron. Nimaga deylar? Nimaga ayron? Sharbatni o'zi biz to'g'ri, kimidir joyda sharbat ko'p ketadi. Sharbatni ham o'rgataman. Lekin ayron zo'r. Yomiradi. Eng ko'p ketadi. Yozgi kunda ko'p ketadi. Hozir bu 10 kun qoldi. 10 kunchadan keyin ulgimay qoladi. Yozgi kerak bo'lsa, to'g'risini aytaymi? Mana bunaqa xaladenligimni ko'ryapsiz. Mana 2 metrlik xaladenligim. Mana shu xaladenligim umuman ulgimaydi. Bunaqadan 3ta bor. O'ylab ko'rdinglar. 3ta bor bu xaladenlik. 1 minutga berdingiz kamerani. Mana shu kamerani shu bahona mana ichini ham ko'rsatib qo'yaveray. Shunchaki gapmas. Sezon boshlansa bir ko'rsatamiz shortsiz videoda. Xudo xolasa hammasini ko'rsatamiz. Mana shu oddiy nima o'rgatib, boshdan oxirigacha ko'rsatib beramiz. Bellar. Endi ixtiyoriga savol tug'iladi. Masalan, kelib o'rgandi deylik. Endi misol yo'lni betida joy deylik, mana shu katta trassada. Xo'p, nima-nimalar oladi va necha pul kishira boshlanishi uchun? Endi to'g'risini aytaymi, boshlanishiga men o'zi bitta jomdan boshlaganman. Undaqa oddiy ko'rsatgani bu endi bu pastda turgan mana oddiy jomdan boshlagan. Buni hali ya'ni hali nimaligi? Temirligi bo'ladi. Bu endi prosta ko'rsatyapman, ha. Prosta tak. Mana shunaqa xolasa jomdan boshlanib shu darajaga yetganman. 6 yil davomida. Eng kami 6 yil bo'ldi. Endi hozir kunda endi misol uchun deylik, kimdir bir yo'li zo'r qilib joyda qilaman deydi xon bo'lsa, bitta konteyner olib turib oladi xon bo'lsa, necha pulga tushadi misol bitta konteyneri mashinasi to'stol qildiradi. 5000 10000 ketadi. Boshlanishi 5000 10000 ketadi. Ha. Konteynerlar. Lekin bitta narsani eslaydigan qolsam, vechniyga bo'ladi bu narsa. Vechni bitta ro'zg'orda eng yana qiziq tarafi bor, ash tarafini aytib o'tdi. Misol, 5 oy ishlaysiz, 8 oy mazza qilib dam olsangiz bo'ladi. 5 oyda o'zi 8 oyni kim chiqarib oladi? Ha, endi qo'polga mana 4 oyda, 4 oyda eng kami mana o'tkaylik, eng kami 4 oy o'zi asl ish 4 oy. To'g'ri oyda misol ba'zi qishda bixlilar qishda sezonli bo'ladi, yozda dam bo'ladi. O'shunaqa odamlar ko'proq hissa bo'ladi. Nimaga? Qishda o'zini sezoni bor, qandaydir biznesi bor. Misol somsapazlar qishda zo'r ketadi, yozda kam ketadi. O'shunaqalar hissa bo'ladi. Misol tariqasi aytayapman. Nimaga? Bu o'sha 4 oyda ichida, 4 oydacha yaxshigina biznes qilib soqa qilib olsangiz bo'ladi. Faqat chin ko'ngildan qiladigan odamga. Chunki sen aytadinu, bunaqa qiluvdimu degan emas. Sababini aytib beraman. Oddiy shunaqa hozirgidaqa jomda men boshlaganman. Jom boshlaganimda kerak bo'lsa ishonasizmi? Suvga oqizgan kunlarim bo'lgan. Boshlanish. Boshlanish. Men ham ziyonda chiqqanman 1 yilida. Ja ziyonda bo'l minus emas. Qilgan rasxotim qoplagan. Masalan, 5000 sarflaydigan bo'lsangiz, ash 5000 sarflaganingiz bu yil o'zingizni o'zi qoplaydi. Ya'ni o'sha siz 5000 dollarlik tovar olgan tovaringiz sizga foydada qolgan bo'ladi. Oddiy matematika bitta. Bu shunchaki gap emas. 2000 sarf bersin, 5000 sarf bersinmi? Misol, mana apparatni olasiz 500 dollarga. Bu idishni olasiz, yo bo'lsa banka uyda yana oladigan apparatlar bor. Olganingizdan keyin o'sha rasxodlaringiz sizga foydada qolgan bo'ladi. Bu yilga foyda qilgan bo'lasiz. O'zi 2-chi yilda foydada ketaveradi. Ha. Xo'p, endi ixtiyor aka shatta savol tug'iladi. Misol uchun deylik, mandaqa narsalar qayerdan olishni o'rgatasiz? Hammasi. Apparatlar qayerdan olishni? Kompyuter misol uchun kimdirlar tayyorlamaydi. Ha. Uni endi o'zining joyidan topib olsa bo'ladi, kompyuter muammo emas. Yo'q, buni yo'q, o'zi aslida kompyuter muammo emas. Kompyuterlar to'liq o'rgan. Mana shu kompyutermi, ayronmi, lubo'yni o'rgataman. O'rgataverasiz. Ha. Xo'p, endi hamma yoqda qildi, konteynerda olib kelib o'rnatdi, shunday joylar qildi, hamma yoqlar zo'r qildi. Endi muammo naloy.
yoki bo'lsa davlatga qanaqa bir soliq to'lanadimi yo'qmi ashunisi. Eng qiziqarli joyi shu. Nimaga aytaymi? Naloy, mana sohada salqin ichimliklar degan ta'rifi bor. Nimani ham naloydan ta'rifi bor-da. Katta biznesmen yo'q bo'lsa hali chet eldan narsa olib keladigan. Bu eng o'rdon ta'rifi. Oyiga 400 ming so'mni to'laysiz. Adashmasam. Naloyga 400 ming. Naloyga esimda yo'q. Balki 600 mingdir. Balki 300 mingdir. Yani sizni 400 ming so'm bir oyiga to'laysiz. Bo'ldi, bosh og'rig'ingiz kerak emas. Boshqa ichim kelib turib, aytib bekit. Yo'q. Salqin ichimliklar-da bu, vaqtinchalik biznes-da bu. Unga hech kim nimasi qilmaydi. Faqat qonuniy manaqa, nima desa bo'ladi, nerzavinka, pishavoy, ya'ni odamlarga halol. Halollik tarafini o'rgatsangiz, shu. Hali shunchaki hali jonimdagi yuqsiz, puqsiz unaqa bo'lmaydi. Yuv, hali oqova suv qilib, hamma yo'lda o'tiydi boshlang'ich o'rgatamiz. O'zlar kelib ko'rishadi. Faqat yana bitta narsa, konteyner bo'lishi ham shart emas. Chiroyli qilib o'zi profilni yasab olsa ham bo'laveradi. Bu menda konteyner borligi uchun konteynerda moslab yuborganman. Moslab. Ha, 4x4 3x3 joy qilsa bo'ladi. Ja katta joy ham shart emas. Yetadi. Asosiysi fokus, ma'no asosiy ichidagi fokusi, mazasi. Mana shuni to'liq o'rgatamiz. Endi yana bitta narsa asosiysini aytib o'tib ketdi. Juda ko'p joyda ko'rganman. Ja konteyner bo'lsa ham, mana bunaqa shapkani o'zi ham bo'lsa ham bo'laveradi. Joyda bunday o'rab olsa bo'ladi. To'ppa to'g'ri. Joyda o'zini o'rab turib ham shunday shapkani o'zida boshlasa ham bo'ladi. Prosta konteyner bizda ixtiyor akamda bolalar uchun konteyner anaqasi qilganlar. Endi ixtiyor aka ana naloyda cho'turoli deyapsiz. Endi misol uchun deylik cho'turoli bo'ladi. Xon bo'lsa boshqa hech kim bezovta qilmaydi bular. Yo'q. Yana oshcha boshqa pulga pul. Yo'q, endi boshqa hech kim bezovta qilmaydi degan joyda san stansiyaga borasiz, seska, ses deyishadi. Eskicha tilda ses. O'sha seska borib turib, dokument ochib olasiz. Bo'ldi. Hamma yoqni dola chiroyli qilib o'rgatiladi. Hamma yo'q, mana shu qattiq olish kerak, qanaqa tayyorlanish kerak. Misol ayronda hali ko'pchilik aytadi, ayronni tayyorlab qatib qo'yganlar bo'ladi. Yo'q. Unaqa bo'lmaydimi? Hamma yo'q o'rgatiladi. Hamma yo'q bo'ladi. Hamma yo'q o'rgatiladi. Xudo xolasiz. Xudo xolasa pastdagi raqamlarga bemalol aloqa. Narxini aytiladimi aka yoki so'q qilishadimi? Aytdimmi? Agar oshunchaki gapirib berish bo'lsa, 1 million so'm gapirib beraman. Shunchaki, to'liq kelib o'rganib, u bu narsa bo'ladigan bo'lsa, u boshqadan. Kelishiladi. Ha, bitta havasini summas farqida, masalan, ayronni summas boshqa, gilozlar summas boshqa, limonlar summas boshqa. O'zi aslida. Chista masalan limon, chista masalan giloz, chista malina endi bitta ko'p sig'madi-da, to'g'risi. Ular endi mahito bor. O'shalar sezon boshlanadi, shuning uchun endi chiqariladi. Ha. Xudo xolasa. Endi keyingi safar dolasi bir uzoq bilan 15 kun, 20 kundan yana bitta yo shorts yoki bo'lsa andenetda video qilinadi. Shunda yana qanaqa holatlarni kech ko'rinishini qisqacha bir video olib ko'rsatib o'tib ketdi. Xudo xolasa. Sezonlar boshlanishi. Xitoy aka rahmat. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, bittadan like bosib qo'ysalar ham bo'ladi, kommentariyada yozinglar, fikrlaringizni yozib qoldiringlar. 100% o'rgatiladi. Uyda ichini ko'rsatib, qatta qanaqa tayyorlanadi, u taraflama kelishini o'radi. O'rgatiladi. Borib o'rgatishimiz ham bo'lishi mumkin. Realniy o'rganadigan bo'lsa. Borib ham kelinglar. Borib ham o'rgatib ko'ringlar, farqi yo'q. Qirg'iziston, Tojikiston farqi yo'q. Kelishaveramiz. Kelinsa bo'ldi. Ha. Asosiy narxiga kelsak, shunchaki gapirib berishimiz, ya'ni boshqa davlatlardan ham ko'rishatda 100 dollar hisoblanadi. 1 million so'mimiz, 1 million 100 ming, hozir 100 dollar bo'lyapti. Agar borib o'rgatib berib, yo'q bo'lsa video orqali ko'rsatib bering desiz, o'tido boshidan oxirigacha nima qilishim, nima qilaman, fan dash nima qilmoqchiman, hammasini o'rgatib bering desa, unda boshqa tarif bo'ladi. Hamma yoqqa kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Ha. Şu ekranda ham burchakda nomlar bemalol telefon qilib olasizlar. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xitoyga ko'p rahmat. Xudo xolisa. Sog' bo'ling.